Gruppadagilar yaxshimisizlar? Mana meni Ozodjon o'g'lim ham 7-sinfda o'qiydi-da, mana o'sha kitob topdim. Mana haqiqatan ona til darsida elektromobil bor ekan. Ahvolni qara. Menimcha Alisher Navoiy bobomiz elektromobilda maktabga kelgan bo'lsa kerak. Mana kitobni qara. Ona tili 7-sinf elektromobil haqida ma'lumot. Mana ona tiliga elektromobil nima aloqasi bor? İşanmazdan Ozodga bor kitobingni olib kel desam, ichidan boyagi akamiz videoda ko'rmay qolibdi-da. Mana ona tili kitob ichida vokzal ham bor ekan. Elektromobil, temir yo'l, yo'l harakati qoidalari. Ona tiliga bularni nima aloqasi bor? Kitob chiqarayotganlarni kayfi bormi bilmayman. Mana shablon ham yechib ketaverasizlar sizlar. Adabiyot darsidan tezyurar poyezd chiqmasa ham ajablanmanglar. Mana ona tili. Lekin mazaq kuldimda anchadan beri bunday kulmodim. Mana ona tili. Bu hayvonot bog'i, mana mol, qo'y, mana maymun. O'zbekistonda gaz tugaydi, svet tugaydi, lekin bular tugamaydi.